Navbatdagi lavhamiz ham yo'l harakati xavfsizligiga oid. Farg'onada tungi vaqtda harakatlangan 22 yoshli Nexia haydovchisi hushyorlikni yo'qotishi natijasida bir fuqaroni urib yubordi. Natijada jabrlanuvchi voqea joyida vafot etdi. Avtohalokatlar kamayapti, ammo noxush hollar butunlay bartaraf bo'ldi deya olmaymiz. Mana bir holat Farg'ona shahrida tungi soat 2:30 chamasida Farg'ona shahridan Marg'ilon shahri tomon harakatlanib kelayotgan Nexia haydovchisi Farg'ona ko'chasi 4-chi yo'l-o'parasiga kelgan vaqtda yo'lning o'rta qismida bo'lgan shaxsni bosib ketgan. Mashinaning faralari yaxshi yoritmasdi, svetlari. O'shaning uchun cho'ralmay qoldim oldimga odam. Qora narsa turgan edi. Yurib olgandim, oldi ko'tarildi ketdi. Men tushib qarasam o'sha odam yurib olgan ekanman. Keyin qo'rqib ketib, ketib oldim. Lekin endi kech. Ushbu avtohalokat oqibatida jabrlangan piyodachi voqea sodir bo'lgan joyda hayotdan ko'z yumgan. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar 2 sonli ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismida jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qani endi haydovchilar hushyor bo'lib, piyodalar harakatida madaniyat yuksalsa. Shunda oramizdagi odamlar hayotiga bezovtalik aralashmasmidi? Kutilmagan tashvishlar qurshovida qolinmasmidi? Shu kabi mulohazalar bilan har galgidek takror va takror aytamiz. Harakatda har qadam ogohlik va hushyorlik hamroh bo'lsin.